بسم الله الرحمن الرحيم. تمرين للمجرورات. مجرورلار üçün مشق. كم مجرورا بالحرف وكم مجرورا بالإضافة في هذه العبارات. بو عبارلاردا قنچاسي حرف بلان جر اقلیان و قنچس اضافه سببلی جر اقلیان. من دلائل العجز کثرت الاحالتی علل مقادیری. عاجزلیک دلالتلردندر تقدرلرگه تقیویرشلیکنی کپیترش. بونی معناسی yotib olib harakat qilmasdan taqdirimda bori bo'ladi deb yotaverish ojizlikka dalolat qiladi. Man kana naf'uhu fi madarratika lam yahul, ba'zi kitoblarda lam yahul fi halin an adawatika. Kimning foydasi sening zararingga bo'lsa, dushmanlik holatida ham shunday bo'lishdan xoli bo'lmaydi. Ya'ni dushman bo'lmagan holatida ham o'zini foydasi sizni zararingizga ish qilayotgan odam dushman bo'lgandan keyin bundan battarini qiladi degani. Likulli mri'in min dahrihi ma ta'awwada. Har bir kishi uchun o'z zamonasida odatlangan narsasi bo'ladi. Safara salunu min biladil yunani ila misra va akhadha an hukamaiha fasada ala aqronihi. Sulun Yunon yurtidan Misrga safar qildi va Misr donolaridan oldi. Ya'ni hikmat, ilm hikmat oldi. Keyin yaqinlariga sayyid bo'ldi. Yaqinlarining ulug'i bo'ldi. Khayrul mawahibi al-aqlu va sharrul masoibi al-jahlu. Berilgan narsalarning eng yaxshisi aqldir. Musibatlarning eng yomoni jahldir. Rubba kalimatin salabat ni'matan. Gohida bitta so'z ne'matni tortib oladi.